Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Nihoyat Mang'itdagi ikkinchi obyektimizga keldik. Ushbu ko'rib turgan tunukafonlar, bu ham Asl Prof mahsuloti hisoblanadi. Juda ham chiroylik. Ayniqsa, o'sha yon naqshlari juda ham rang jihatdan ham, dizayn jihatdan ham juda ham uyg'unlikda aks ettirib berishgan. O'sha aylana tarnovlari, burchaklari, o'sha уголок lari, hammasi Asl Prof mahsulotlaridan foydalanilgan. Asl Prof o'z tunukalarini sifatiga bemalol kafolat bera oladi. Shuning uchun sifatli tunukalar kerak bo'lsa, bemalol ushbu raqamga murojaat qilishingiz mumkin. Asl Prof o'z nomiga chinakamiga munosib, ya'ni Asl Prof bu asl sifat degani.